والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramazon kelishiga ortada bir oy qolyapti. İnşallah. Bu yog'iga shuna tartib qilamizki, Alloh nasib qilsa. Ramazongacha Ramazonga tayyorgarlik darslari qilamiz. Ramazonning ahkomlari, fazilati, ro'zaning ahkomlari. İnşallah tayyorgarlik darslari bo'ladi. Keyin Ramazon kirishi bilan Alloh nasib qilsa tazkiya darslarini boshlaymiz. Demak, Ramazongacha biz tayyor bo'lishimiz kerak. Ramazonning butun hukmlarini bilib, ro'zaning ahkomlarini bilib, uni fazilatlarini bilib, bir shavq bilan, g'ayrat bilan, shijoat bilan tayyor turishimiz kerak. Mana shu muborak oyni kutib, bir tashna bo'lgan holatda turishimiz kerak. Va Ramazon kirishi bilan qalblar yumshagan bir payt bo'ladi va shaytonlar, jinlar zanjirlangan bir payt bo'ladi. İnsanları kalbi yumuşagan bir payt. Şimdi inşallah tazkiya dersini kılamız. Tazkiya çünkü peygamberleri 4 farizasından bittesi. Allah Ta'ala Kur'an'da peygamberleri vazifelerini zikir kılıp ayetledi ki وَيَتْلُوا عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِ Ularga Allah Ta'ala'nın ayetlerini tilovat kıladı. Ve kitap va sunnatni o'rgatadi va yuzakkihim deyapti 4-tasi va ularni poklaydi. Tazkiya so'zi poklash degani, zakot so'zi ham mana shundan olingan. Poklash ulamolarning kitoblaridan, risolalaridan ma'lum bo'ladiki, e'tiqod borasidagi biz risolalarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, aqidani matnlarida salaf solihlar, mutaqaddimlar kitoblarida, mutaakhirlar ham hatto kitoblarini ko'rsak, ular avvalo aqidaviy masalalarni bahs qilishadi va mana shu risolani oxirida qalb kasalliklarini zikr qilishgan. Juda ham ko'pchilik matnlarda bu bor. Demak, bu eskilarni tazkiyani ular shunaqa tushunishganki, bundan ma'lum bo'ladiki, insonni qalbini, nafsini ikki narsadan poklash. Ya'ni birinchisi botil e'tiqoddan, noto'g'ri aqidalardan, xurofot bo'lgan, bid'at bo'lgan aqidalardan tozalash. Ve ikinci kısmı kalp kasalliklerden tozalar. Nafsı kasalliklerden tozalar. Demek mana şu tazkiye bo'ladi. Mumin kişinin iki narsadan poklash bu tazkiye hisoblanadi. Peygamberlere mana şu iş qilishgan ve peygamberlere varisları bo'lgan ulamolari ham vazifasiga aylanadi bu. Botil e'tiqodlardan tozalash ve bunu mana bu aqida derslerde bo'lyapti bu alhamdulillah. Ve ikinci kısmı qalb kasalliklaridan tozalash, buni Alloh nasib qilsa mana shu Ramazonda o'tkazamiz. Ramazonda 30 kunlik bir inshaalloh dastur qilmoqchimiz, ya'ni har kuni dars bo'ladigan. Uzoq emas, qisqacha. Har kuni bir kasallik ko'rib chiqilishi mumkin. Masalan, hasad bo'lsin, bug'zu adovat yoki dunyo sevgisi, mansab sevgisi, obro'parastlik, shuhrat sevgisiga o'xshagan kasalliklar bor. Riyo, sum'a, mana shulardan, shular kasalliklar qanday bo'ladi va ularni ta'rifi qanaqa va ulardan qanday qilib tuzalish mumkin? Ulardan qanday qilib qalbni poklash mumkin? Shu narsalarni inshaalloh Ramazonda ko'rib chiqiladi. Shunga mana shu muborak oylardan bo'lgan Sha'bon oyi ham, demak 2-3 kundan keyin kiryapti. Biz mana shu oyda Ramazonga yaxshilab tayyorlanishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, Imom Nasoiy rivoyat qiladi, Hasan hadis: "Zaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu bayna Rajab va Ramazon." Bu odamlar g'ofil bo'ladigan bir oydir, Rajab va Ramazonning o'rtasida. Demak, Rajab bilan Ramazon, mana Rajab tugayapti. Ramazon kiradi. Mana shu Rajab bilan Ramazonning o'rtasidagi oydan ko'pchilik odamlar g'ofil. Ya'ni uni fazilatidan bexabar. Va huwa shahrun turfa fihi al-a'malu ila robbil alamin. Payg'ambarimiz aytayaptilarki, u amallar olamlarning Robbiga ko'tariladigan bir oy.
Şaban ayı demek ameller kötarladigen bir ay. Ve uhibbu en yurfa ameli ve ene saim. Aittiler ki, men amelimni rozador bo'lgan holda ko'tarilishini xohlayman. Bu oyda roza ko'p tutilishiga payg'ambarimiz ishora qilyaptilar ve o'zlari ham aytayaptilarki, ya'ni rozador holda amalim ko'tarilishini xohlayman. Va boshqa bir hadisda keladi, Oysha onamizdan rivoyat qilingan. Shabon oyidan ko'ra biron oyda bundan ko'proq roza tutganini ko'rmaganman. Ya'ni Ramazondan tashqari eng ko'p roza tutilgan oylardan biri payg'ambarimiz eng ko'p tutgan oy bu Shabon bo'ldi. Va uni tutilishini albatta sabablaridan biri bu Ramazonga yaqinligi, Ramazondan oldinligi, bu Ramazonga tayyorgarlik bo'ladi. Umuman biz mana shu dunyo hayotida ko'radigan bo'lsak, insonlar muhim narsa bo'lsa albatta unga tayyorgarlik ko'rishadi. Oddiy mana o'qishlarni oladigan bo'lsak, o'quv yili kelishidan oldin xoh maktabda bo'lsin, xoh madrasada bo'lsin va boshqa ta'limgohlarda bo'lsin, shu o'quv yili kelishidan oldin talabalar shunga tayyorgarlik ko'rishadi. Xususan ixlosi bo'lgan, shu narsani yaxshi ko'rgan, ilm hosil qilish, bir muvaffaqiyatga erishishni niyat qilgan, azm qilgan kishilar ko'proq tayyorlanadi. Va tayyorgarlik ham albatta hammada har xil bo'ladi. Va tayyorgarlik ko'rganlari hammasi har xil natijaga erishadi. Ya'ni ba'zilari muvaffaqiyatning eng cho'qqisiga chiqsa, ba'zilar chiqa olmasligi mumkin, ba'zilar pastroq darajaga chiqishi mumkin. Demak, bu insonlarning jiddiy jahdiga, harakatiga bog'liq bo'ladi. Endi bu harakat qilganlar shunchalik farqli bo'lsa, ba'zilari maqsadiga yetolmasligi mumkin, lekin harakat qilib tayyorgarlik ko'rdi. Unda tayyorgarlik ko'rmagan odamning holi qanday bo'ladi? Shuning uchun biz Ramazonga tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Chunki Ramazon eng muhim oylardan biri. Ramazonning fazilatlari inshaalloh keyingi darslarda keladi. Qur'on oyi, do'zoxdan qutulish oyi, Alloh taolo insonlarning gunohlarini kechiradigan bir mag'firat oyi. Albatta bu eng muhim oylardan bo'ladi. Chunki insonlar bu oyda mag'firat qilinadi, gunohlaridan qutuladi. Alloh taolaning rahmatiga erishadi, do'zoxdan qutuladi. Albatta bu juda ham muhim narsa, chunki Alloh taolaning kechirishi bilan abadiy jannatni qozonadi inson. Demak, bunga tayyorgarlik ko'rish kerak. Chunki oddiy hayotimizda salgina dunyoviyroq, kattaroq bir foyda bo'lsa, shunga inson tayyorgarlik ko'radi. Yoki bir muhim bir ish bo'ladigan bo'lsa, maoshi kattaroq bo'ladigan bo'lsa, inson tayyorgarlik ko'radi. Yoki uzoqqa bir safar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni inson dunyoviy foyda uchun harakat qiladi, tayyorgarlik ko'radi. Endi bu oxiratda foydasiki, inson Allohning mag'firatiga erishishi, do'zoxdan qutulib qolishi bu eng katta foyda. Aynan mana shu dunyo hayoti imtihonni hikmati ham mana shunda. Imtihon qilish uchun yaratilganmiz hammamiz. Va buni salaf solihinlarda, sahobalari, tobiylar hayotida ham mana shu narsa ko'rilganki, sahobalar Ramazondan keyin 6 oy, ya'ni yilni yarmini duo qilib o'tkazishganki, qilgan amallarimizni qabul qilgan. Va Ramazon va qolgan yarmini Ramazonga yetkazgin deb duo qilib o'tkazishgan. Ya'ni Ramazon bu nimadan dalolat qiladi? Ramazonning fazilatidan. Bir yillik ibodat emas, balki ya'ni 1000 oydan xayrliroq bir kecha borindi. Demak, Ramazonning o'zida qilingan amallar 1000 oydan xayrliroq bir amal qilib qo'yish mumkin inson. Ya'ni bir oy harakat qiladi, 1000 oy 80 yildan ko'p bo'ladi. Ya'ni 83 yil atrofida 83 yillik ibodatni inson bir oyda qilishi mumkin. Mana shu oy. Albatta inson buni haqiqiy ma'noda tushunsa, anglab yetsa harakat qiladi. Sahobalar shuning uchun ham aytishganki, ya'ni 6 oy duo qilishar ekanki, kelayotgan Ramazonga bizni yetishtirgin deb. Shundan mahrum bo'lmaslikka harakat qilishgan. Chunki amallarning mavsumi, ya'ni amal qilib qoladigan bir payt. Qanday qilib, ya'ni bog'bonlar, dehqonlar meva hosil oladigan bir mavsum bo'ladi. Dehqonlar bir ekin pishadigan, yetiladigan mavsum bo'ladi.
Aynen şunaki bir masum. Amellerde masumu bu. Yani insan amel kıp koladigen bir pay. Ahireti için zahire yığıp koladigen pay. Yani çünkü bunaki imkaniyet başka buluşu mümkün, bulmasligi mümkün. Malum emez. Bir ayda bazı rivayetler keladi, u paytdagi tasbihlarni bitta tasbih savobi boshqa oyda qilingan tasbihdan 1000 marta ko'p degan salaf solihlardan asarlar ham bor. 1000 marta ko'p degan. Mana bu oyatda kelayotgan xayrun min alfi shahr 1000 oyda afzal deyilyapti. Ya'ni bir insonning umri degan, bir oyda bir umrlik ibodat qilish degan. Shuning uchun ham sahobalar kelajak Ramazonga bizni yetkazgan deb duo qilishgan. Va shu Ramazonni mukammal keyin qo'lidan kelgancha xayrlar bilan to'ldirib o'tkazishgan va yana 6 oy keyin duo qilishganki, shu o'tkizgan Ramazonimizni, qilgan amallarimizni qabul qilgin. Ya'ni bir inson bir amalini shunchalik 6 oy isror qilib, davomli qabul qilgin deb duo qilishi nimani bildiradi? Bu o'sha oyda juda ko'p amal qilib yorganligini bildiradi. Inson juda ham bir qiyin amalni qilsa, ko'p amalni qilsa u narsani zoyi bo'lishidan qo'rqadi. Albatta bu narsani bilgan odam. Ya'ni amallari zoyi bo'lib ketishini bilgan odam. Agar inson amallari zoyi bo'lishini bilmasa, u befarq, beparvo yuraveradi, uning farqi yo'q. Lekin Qur'onda, hadislarda ba'zi kasalliklar keladi, ba'zi sabablar keladi, amallar botil bo'lib ketadi. Ba'zan inson dindan chiqqan holda amali botil bo'ladi. Ya'ni navoqizlardan birontasi sodir bo'lish bilan. Masalan, dinni masxara qilib qo'yib, birovni kuldiraman deb dinni masxara qilib qo'yishi mumkin. Azonni qaytarib kuldiraman deb azonni qaytarib aytib, kulgili ovoz bilan, masalan, misol tariqasida va dindan chiqib qolishi mumkin. Butun amallari botil bo'ladi. Shu paytgacha qilgan va boshidan kalima keltirib dinga kirishga to'g'ri keladi. Shunga o'xshagan navoqizlar bor. Dinni masxara qilish, kufrga rozi bo'lish va shunga o'xshagan dindan chiqaruvchi holatlar bor. Mana bulardan inson xabari bo'lish kerak va amalni botil qilib qo'yadigan yana ba'zi ishlar borki, ular insonni dindan chiqarmaydi. Inson musulmon bo'lib turaveradi, lekin amali botil bo'laveradi. Masalan, riyokorlik. Ya'ni birovni ko'rsatish uchun amal qilish, birovga xo'ja ko'rsinga amal qilish. Ya'ni bu ham o'sha amalni botil qiladi. Yoki ujub degan narsa. Ya'ni o'sha amalini o'ziga nisbat berish, faxrlanish, manmanlik qilish bu o'sha amalni botil qiladi. Bu e'tiqod kitoblarida ham kelgan. Demak, mana shu narsalarni bilgan odam amali uchun qo'rqadi. Ya'ni amalni botil qiluvchilar juda ham ko'p. Buni inshaalloh o'sha tazkiya darsida batafsil Alloh nasib qilsa bayon qilinadi. Demak, shuni bilgan odam amali uchun qo'rqadi, xususan ko'p amal qilib yorgan bo'lsa. Sahobalar 6 oy duo qilishganki, demak ular juda ko'p amal qilishgan. Mana shu bir oyda, Ramazon oyida juda ham ko'p amal qilishgan. Mana shundan biz o'zimiz uchun shu oyi fazilatini bilib olishimiz kerak. Demak, shunaqa muhim oy bo'lgandan keyin unga albatta tayyorgarlik ko'rish kerak. Chunki inson bir yil mobaynida sust yurib, kamroq amallar bilan yurib, birdaniga bir oyda ko'p amal qila olmaydi. Inson shunaqa mahluqki, ya'ni bosqichma-bosqich bir narsaga erishadi. Darrov erishish bu qiyin narsa. Masalan, har kuni yarim pora Qur'on o'qib yurgan odam Ramazon birdan kelishi bilan 4 pora, 5 pora o'qiydigan bo'lib qolamaydi. Bir kun o'qishi mumkin, 2 kun o'qishi mumkin, ko'tara olmaydi, tashab qo'yadi. Shuning uchun buni asta-sekinlik bilan o'rgatish kerak. Mana shu Sha'bon oyida o'rgatishga harakat qilishimiz kerak. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Vasari'u ila mag'firatin min robbikum va jannatin arduha as-samawati val ardu u'iddat lil muttaqin." Parvardigoringiz tomonidan bo'lgan mag'firatga va taqvodor kishilar uchun tayyorlab qo'yilgan kengligi osmonlar va yerdek bo'lgan jannatga shoshilinglar. Alloh taolo ikki narsaga shoshiltiryapti. Biri mag'firat, ikkinchisi jannat. Inson mag'firat bo'lgandan keyin, Alloh tomonidan gunohlari kechirilgandan keyin albatta jannatga kiradi. Bu jannat sabab bo'ladi. Jannatga kirishga sabab Alloh taolo shoshilinglar deyapti. Mana shu xayr ishlarda shoshilishga buyurilgan. Boshqa joylarda shoshilish shaytondan deyilgan.
Lekin xayr ishlari da kechiktirmasdan uni shoshilish kerak. Va sari'u bu yerda musobaqa ma'nosiga ham dalolat bor. Mufoala vaznida kelgani uchun musobaqalar, ya'ni bir-biridan o'zishga harakat qilinglar, bir-biringlardan oshib ketishga harakat qilinglar degan ma'noda bu. Va bu narsa sahobalari hayotida ham ko'ringan. Ya'ni Umar radhiyallohu anhu Abu Bakrdan oshib ketishga harakat qilardi masalan. Sahobalar bir-biridan o'zishga harakat qilardi. Janglardan biriga payg'ambarimiz infoq qilinglar deganda Umar radhiyallohu anhu masalan rivoyat qilingan molini yarimini olib chiqadi. Aytadiki, mana bu gal Abu Bakrdan o'tib ketsam kerak edi. Olib chiqsa Abu Bakr hamma narsasini olib chiqqan bo'ladi. Oilangga nimani qoldirding desa, Alloh va Rasulini qoldirdi. Shundan keyin aytadiki, bo'ldi, Abu Bakr bilan boshqa musobaqalashmam deydi. Ya'ni o'zib ketar ekan barman. Ya'ni bundan nima sabit bo'lyapti? Sahobalar xayr ishlarda bir-biridan o'zishga harakat qilgan. Chunki xayr ishlarda o'zishga mana buyurilyapti oyatda va boshqa bir oyatda va fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Musobaqa qiluvchilar mana shunda musobaqa qilsinlar dedi. Ya'ni jannatga kirish uchun xayr amallarda musobaqa qilsin. Nima Ramazon bilan boshqa oylar bir xil bo'lib qolmasligi kerak. Buning uchun albatta biz oldindan tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Buning uchun birinchi qilinadigan ish rejalashtirish kerak. Ramazonni rejasini tuzish kerak va hozir masalan biz Sha'bonga kirish oldidamiz, Sha'bonni rejasini tuzishimiz kerak. Ya'ni ba'zi amallarni ko'paytirishimiz kerak. Shunda hozir masalan har kuni qancha Qur'on o'qiymiz va boshqa xayr ishlari qancha qilamiz, shularni biroz ko'paytirishimiz kerak. Sha'bon oyida biroz ko'paytirishimiz kerak. Undan keyin toki Ramazon kirishi bilan undan ham ko'proq ko'paytirish uchun. Chunki birdaniga Ramazonni ko'paytirish qiyin bo'ladi. Mana shu Sha'bonda tayyorlab boriladi. Buni ulamolar misol keltirishganki, ya'ni bir mehmon keladigan bo'lsa, nihoyatda hurmatli bir katta odam bo'ladigan bo'lsa, inson albatta bunga tayyorgarlik ko'radi. Uyini tozalaydi, yig'ishtiradi, top-toza qilib, keyin bezatib, chiroyli qilib mehmonni kutib oladi. Xuddi shunaqa Ramazon ham bir go'yoki mehmon bo'lyapti. Mana shunga inson tayyorgarlik ko'rish kerak. Avvalo biz tozalaydigan joyimiz bu qalbimiz bo'ladi. Ramazonga inson qalbini tozalash kerak. Va bu tozalash nima narsalar bilan bo'ladi? Mana shu bir yil mobaynida o'tgan Ramazondan beri qilgan gunohlar uchun inson tavba qilish kerak. Butun qilgan gunohlardan Allohga tavba qilib qalbimizni poklab olishimiz kerak. Ramazon kirishidan oldin. Salaf solihinlardan, sahobalardan rivoyat keladiki, biz Ramazonni qalbimizda bir-birimizga g'ashlik bo'lgan holatda kutib olishdan qo'rqardik deydi. Kutib olishga jur'at qilmas edik deydi. Mana shunday holatda. Ya'ni mo'min birodarimga qalbimda bir g'ashlik, g'illu g'ashlik bo'lgan, bir hasad yoki bir adovat bo'lgan holatda kutib olishdan qo'rqardik deydi. Jur'at qilmas edik deydi. Demak, qalbdagi g'illu g'ashliklarni chiqarish kerak bo'ladi. Ramazon kirishidan oldin mana shu tayyorgarlikni bo'l. Va qalbni shahvatlardan, shubhalardan tozalash kerak bo'ladi. Qilingan harom ishlardan, gunohlardan tavba qilish kerak. Chunki inson yil mobaynida albatta gunohlarga kiradi. Chunki hozir biz ma'lum qanday sharoitda yashayotganimiz, ya'ni qanday bir nizomda, qanday hayot tarzida yashayotganimiz ma'lum. Kufriy bir muhitda yashayapti, kufriy bir nizomda yashayapti. Bu nizomda inson solih amal qilishi, o'zini taqvosini saqlab qolishi nihoyatda qiyin bo'lgan bir narsa. Shuning uchun ham nizomni o'zgartirish farz qilib qo'yilgan. Ya'ni toki inson dinini mukammal yashash uchun nizom ham islomiy bo'lishi kerak. Ya'ni hayot nizomi islomiy bo'lsa, shunda insonlari gunoh qilishi qiyinlashadi. Islomiy hayot tarzini, hayot nizomini sifati shuki, gunoh qilish qiyinlashib boradi. Kufriy hayot nizomida gunoh qilish zaruriylashadi. Gunoh qilmaslikni imkoni qolmaydi. Hozir kunda inson o'ylab qarasa, masalan, bir masjidga borib kelishni o'zida yoki bir ishga borib kelishini o'zida qancha gunohlar ko'z bilan gunoh qilishiga to'g'ri keladi va hokazo gunohlar qilishiga to'g'ri keladi. Kundalik hayot. Inson yaxshilab o'ylab qarasa, buni ko'rishi mumkin.
Shuning uchun albatta hozirgi kunda yashayotgan odam gunohlarga aralashmasligi juda ham qiyin narsa. Ya'ni inson qo'li bilan gunoh qiladi, quloqi bilan gunoh narsalari eshitadi, g'ibatni eshitadi, yolg'onni eshitadi, bo'xtonni eshitadi, gunohlarni eshitadi. Va ko'zi bilan gunohlarga qaring. Qalbi bilan qalb gunohlariga mubtalo bo'ladi, qalb kasalliklari. Mana shular hammasidan tavba qilish kerak. Va tavbani kechiktirish kerak emas, ya'ni Ramazonga yoki boshqa paytga inson o'zi faqat mana shu kechiktirib, keyin qilaman degan narsa insonni halok qiladi. Ikkinchi nuqta, demak, qaysi bir amalga boshlasak ham u niyatimizni birinchi isloq qilib olishimiz kerak. Xolis Alloh taolaning rizosi uchun bo'lish kerak. Va uchinchi shart shuki, ya'ni o'zi amalni qabul bo'lishini shartlari to'g'ri e'tiqod bo'lish kerak. Va ixlos bo'lish kerak, to'g'ri niyat Alloh rizosi uchun bo'lish kerak va uchinchisi shariatga muvofiq bo'lish kerak. Ya'ni qilayotgan butun ishlarimiz sunnatga, shariatga muvofiqmi yoki muvofiq emasmi? Buni tekshirib chiqishimiz kerak. Va keyingi nuqta, demak, nuqta shaklida bayon qilib ketaveramiz bu narsalarni. Buni inshaalloh mana shu yozilgan masalan qaydlardan olib, ba'zi kerakli inson qodir bo'lgan narsalarni yig'ib, yozib olib o'ziga Shabon oyiga bir dastur tuzib olsak bo'ladi. Bir programma tuzib olish kerak. Inson o'zi qodir bo'lgan amallarni olib, yozib olib, qancha Qur'on o'qiydi, soatni ichida turadi, nima ish qiladi, hammasini yozib olish kerak. Demak, mana keyingi nuqta, hozirdan biz taqvoni lozim tutishga harakat qilishimiz kerak. Ya'ni taqvoli bo'lishga harakat qilishimiz kerak. Chunki Ramazon taqvo oyi. Ramazonda birdaniga taqvoli bo'lib qolish qiyin. Bunga harakat qilib borish kerak. Aynan bu insonni Alloh taolo jismini ham shunaqa yaratgan va qalbini ham shunaqa yaratganki, u bosqichma-bosqich bo'ladi. Bo'ladigan hamma narsa bosqichma-bosqich, tadrijiy. Koinotni, yerni yaratilishi ham shunaqa. Ya'ni bosqichma-bosqich, asta-sekinlik bilan yaratilgan. Ma'lum bir kunda, masalan, osmonlarni, yerni 6 kunda yaratdi deydi Alloh taolo Qur'onda. Demak, mana bular hammasi tadrijga, ya'ni bosqichma-bosqichlikka ishora qiladi. Oddiy mana hayotimizda biz sport top qarasangiz ham inson yugurish sportiga qatnashsa birdaniga ko'p masofalarni yugura olmaydi. Avvalo ma'lum bir masofa yuguradi birinchi kuni, keyingi oy ko'paytiradi, keyingi oy yana ko'paytiradi, keyin katta masofalarni keyin bosadigan bo'ladi. Yoki boshqa hamma sportlarda ham, ya'ni bosqichma-bosqich degan bo'lish kerak. Aynan, demak, qalb ham shunaqa, taqvo ham bosqichma-bosqichlik bilan mana shu Shabon oyida biz tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Alloh taolo Qur'onda aytdiki: "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Ey iymon keltirganlar, sizlardan avvalgilarga roza farz qilingani kabi sizlarga ham farz qilin. Ramazon rozasi haqida bu oyat va mana shu ibodatni maqsadini aytyapti. Chunki har bir ibodatni maqsadi bor. Shu ibodatni o'zi ham maqsad. Lekin bu ibodatda yana bir ko'zlangan hikmatlari bo'ladi. Demak, roza ibodatini hikmatini la'allakum tattaqun. Shoyat taqvodor bo'lsangiz. Demak, rozadan hosil bo'lishi kerak bo'lgan narsa bu taqvo. Agar bir oy inson roza tutsa Allohning amrini bajargan bo'ladi. To'g'ri, undan soqit bo'ladi, zimmasidan soqit bo'ladi. Lekin agar u taqvoga erishmagan bo'lsa, unda hikmatini joyiga qo'ymagan bo'ladi. Ya'ni samarasiga, go'yoki bir mevasiga erishmagan bo'ladi. Mana shu taqvo Ramazon ro'zasidan ko'zlangan narsa, uning uchun hozirdan shunga harakat qilib borish kerak. Albatta, taqvo nima degan? Taqvo insonning hamma ishini shariatga muvofiq bo'lish va shubhalilardan qochish. Shubhali narsalardan, shubhali amal, shubhali gaplar, shubhali taomlar, yegulik, ichgulik shulardan saqlanishi, shulardan insonni saqlanishi bo'ladi. Va keng ma'noda taqvo bu hamma ishini shariatga muvofiq bo'lish. Mana shunga harakat qilish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Buxoriy rivoyat qilgan hadisda: "Man lam yada' قول الزور والجهل والعمل به فليس لله حاجة في أن يضع طعامه وشرابه." Kimki yolg'on so'zni
cehaletini ve onge amel kılışını terk kılmasakken, Allah Ta'ala'nın onu taomni ve şarabını terk kılışına ihtiyacı yok. Yani hadiste Peygamberimiz aytibdi ki, bir kişi yolg'on gapirsa, cehalet amellerini becerip tursa, günah amellerini, bunu rozası fakat yine aç kalışlıktan ibaret bo'lib qoladi. Yani bu ajrdan mahrum bo'lib qolishi mumkin. Alloh taolo buni taomini, sharobini tark qilganiga ehtiyoji yo'q. Alloh taoloning nazdida demak uni ro'zasi maqbul bo'lmaydi. Garchi zimmasidan soqit bo'ladi. Fiqhiy jihatdan zimmasidan soqit bo'ladi. U uni yana qazosini tutish shart emas masalan. Lekin ajr, ya'ni mukammal ajr bo'ladimi? Albatta bu narsaga erishamiz. Shuning uchun ham hozirdan tayyorlanish kerak, taqvoni lozim tutish kerak buni. Keyingisi silay rahim, qarindoshlik rishtalarini bog'lab, qarindosh urug'laridan xabar olib, hozirdan bu narsani boshlash kerak, Ramazonda yana davom etib va bu narsa keyin odat shakliga aylantirib qo'yish kerak. Chunki hadisda Buxoriy rivoyat qilgan hadisda hadisi qudsiy, Alloh taolo silay mana shu rahimga, ya'ni qarindoshlikka rahimga Alloh taolo aytadiki, seni bog'lagan kishini men bog'layman, seni uzgan kishini uzaman. Ya'ni mana shu fazilatni senga bersam rozimisan? Deganida bala ya rob degan ekan, qola fazalika laka. Shunda rahim, ya'ni qarindoshligi aytgan ekanki, ha shunga roziman degan ekan Alloh taolo mana shu fazilat senga. Ya'ni silay rahimni qarindosh urug'larni bog'ini, rishtasini uzgan odam, xabar olmay qo'ygan odamni Alloh taolo uzadi. Xabar olgan, bog'lagan odamni Alloh taolo bog'laydi. Va Buxoriyda boshqa bir hadisda keladi. Bog'lovchi odam bu uni undan xabar olganida u xabar olgan, ya'ni barobarga barobar qiladigan odam emas. Ya'ni yaxshilikka yaxshilik degandagi qiladigan odam emas. Walakinnal wasl allazi iza qutiyat rahmuhu wasala. Lekin bog'lovchi, qarindoshlik rishtalarini bog'lovchi odam bog' uzilganida u bog'laydigan odam bo'ladi. Ya'ni qarindoshlaringiz masalan sizdan xabar olmay qo'ydi. Mana shu holatda siz ulardan xabar olishingiz shu haqiqiy silay rahmon. Ya'ni haqiqiy komil fazilat shunda bo'ladi. Alloh taolo foydali ilm bersin. Alloh taolo mana shu aytganlarimizga amal qilishni